Atmosferamiz SpaceX kapsulasidan qaraganda sokin ko'rinadi, ammo yer orbitasi bugun xavfli chiqindiga to'la. Tezlikda harakatlanuvchi temir parchalari sun'iy yo'ldoshlarga, xalqaro kosmik stansiyaga urilib, jiddiy ziyon yetkazishi mumkin. Britaniya olimlari kosmosga uchiriladigan apparatlar uzoqroq xizmat qilishi uchun yangi polimerlar ustida ish boshladi. Bristol shahridagi kompozitlar bo'yicha milliy markazida mudofaa va kosmik tadqiqotlar bo'limi rahbari Stuart Holmes turli xil materiallarni sinovdan o'tkazish bilan band. UV radiation hitting it. Fazoda uskunalar nurlanish, chang va turli xil zararlarga yo'l qadi. Bular kompozit material bilan to'qnashganda kutilmagan oqibatlarga olib kelishi mumkin. Fazodagi muhitda bunday hodisalarni bartaraf etish muhim. Bu loyiha qatron va tolalarning turli kombinatsiyalarini sinab ko'rib, chidamli bir material yaratishga qaratilgan, deydi olim. Kompozitlar bo'yicha milliy markaz loyihasiga Bristol universiteti tadqiqotchilari ham qo'shildi. Professor Ian Hamilton jarayonni tushuntiradi. What we have is a polymer that o'zini tiklash qobiliyatiga ega polimer yaratyapmiz. Yer orbitasi muhitiga olib chiqilganda bu material kislorod va boshqa elementlar bilan reaksiyaga kirishib, ustida himoya qobig'i hosil bo'ladi. Ustki qismidagi qoplama uning ostidagi uskunalarni himoya qiladi, deydi Hamilton. Uning aytishicha, hozirda ishlatilayotgan ba'zi materiallar sovuq urush davridan qolgan metal qotishmalaridir. Yangi, kuchliroq kompozitlardan quyosh panellari va boshqa tizimlarni qursa bo'ladi. Yangi materialni 2022-yilning bahorida samoga uchirib, sinab ko'rish rejalanmoqda. Boshqa bir xabar, Rossiyaning Nauka nomli kosmik moduli tasodifan dvigatellarini yoqib, xabarlarga qaraganda xalqaro kosmik stansiyani 45 gradusga burib yuborgan. Voqea modul stansiyaga ulanganidan bir necha soat o'tib ro'y bergan. AQSh fazo agentligi keyinroq stansiya 45 gradus emas, balki 540 gradusga joydan siljigani va hozirda normal ishlayotganini ma'lum qildi. 10, 9, 8. Bu orada MTV musiqiy telekanali 40 yillik yubileyini nishonlamoqda. Raketa parvozi va oyda MTV bayrog'ini qadayotgan astronavt 1981 yilda endi ochilgan kanalda namoyish etilgan ilk tasvirlar edi. Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.